Alo. Ha, bosib qo'yyapsan. Men sizga bosishni ko'rsatdim, jon, o'zingiz aytdingiz. Ey, sen uni bosish emas, ani uchini bosishni ko'rsatishing kerak edi. Ha, sen qilishni bilasanmi o'zi? Ja, kar-kar qilyapsan, vashe boru. Men shunga ko'rishga deyapman. Deb borgandan keyin seni urmayman. Hali 96 kichkina bo'lsang turadimi o'zi? Senga savol. Voy, astag'firullah. 2000 brachkalarini qo'yaman, mazangni qochibdi. Voy. Tilimni qichitma, xo'p, mayli, man iltimos, man sani to'g'rimi gapiryapman? Hurmatingni qilib, sizlar. Nima qilay, uchiribman, uchiribman. Boshingni qotirishim kerak. Voy, uchir. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, bo'pti, xo'p, bo'yingiz necha sizlar? 1.69. Yo, 1.73mi? Necha edi ani kuni chiqqan? Короче, shunaqa. Ani uni ham santimetrni e'tiboriymi xohlasang. Man bo'yingizni aytdim, man uni yuzi aytmadim. O'shanga savol berdimmi? Sizni bo'yingiz mandan pastda, 1.70 emasda. Man o'zim bo'yim 1.73mi, shunaqada. Bo'yim borligi uchun ham semizligim bilinmaydi-da, jonim. Gaplaringiz bormi, savollaringiz bormi? Siz meni baqalo, baqalo deb yerga urib yotibsiz. Ha, marta ko'r, gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi-da. To'g'ri, bitta borganda aptekaga kirib chiqaman lekin. Aptekaga kirib chiqasiz. Yo'lda aptekalar ko'pmi? Xuyet xoribsiz siz. Endi borganga yarasha оружейный, защитный bo'lib borish kerak-da. Предохранительlarni olish kerak. Voy. Yaxshi-da, mayli. Endi ki Xudo biladi endi kasallik bormi yo'qmi. Voy, endi boru vashshede, boru hozir so'kib yuboraman. Ko'zingizni kaftini yo'qotmasdan gapiring, xo'p? Bo'pti, mayli, chiroyli gaplashamizmi? Chiroyli gap tushunmas ekansiz u, siz vashshe. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, chiroyli gaplash. Bular bilan unaqa gaplashib bo'lmayapti-da. Ha, bo'ldi. Qara qattiq gapirayotgan ekanman, men gapirishdi. Yaxshi qilibdi-da. Bo'pti, bitta aniq kunni aytgin, o'sha kunni ko'rishamiz sen bilan. Aytdim, dushanba kunimi ko'rishamiz. Dushanba kunimi emas, dushanba kunni ko'rishamiz. Dushanba kuni, yakshanba kuni ko'rishamiz. Aniq Bunyodkor stadionida ko'rishamiz bo'ladimi? To'xta, 30 qaysi kunga to'g'ri keladi? Yakshanba kuni yoki dushanba kuni ko'rishamiz. Men aniq aytaman. Shuna kalendarimga kirib oling. Voy, kallangizga sizni. To'ti, birinchi kun shanba kuni. Yakshanba kuni ko'rishar ekanmiz. Shanba. Sho'x qilib o'p qo'yardim yonimda bo'lganingizda. Voy voy. Asalligingni qara. Yo, neptlab tashladingiz-da, siz bor-u. Ana gruppada daxuya harflar bor-da, bor-u. O'shalarga o'xshatordingizmi, bilan. Sen Ronaldoga o'xshatordingmi? Ronaldo bo'lishni yoqmaydi menga. Xo'p, nima yoqmas ekan? Unda Ronaldoga o'xshaysiz yoqmasa. Voy, jinni emassiz, ha? Indiyani ko'p ko'rib olganingdan Ronaldoga o'xshatasan. Mana bu kimchi? Mana mashhur odamlarga o'xshasa, men naborot xursand bo'laman-da. Astag'firulloh, o'zingga o'xshagan. O'zi shunaqa zvezda qorishgan, zvezda bo'lganman o'zi. Endi prosta bilaman, zvezda kanalida birinchi o'rinda turasan-u. Kanalimni ko'rganmisan o'zi? Kanalingiz qaysi sizni? Izzat u. Voy, o'sha kanal siznikimi? Ya, meniki o'sha. 12 mingta qanchadir odam bor, 16 mingtami shunaqa? Yo, 6,5 mingta adashib ketdik. Boya bitta Pizzato degan kanalda meni anaqa abshak qorishdida. Undan keyinchi? Sizni jonim degan mani, jonim mani abshak qormay xo'p. Bitta gap aytaymi? Ishoning, kulishlaringiz menga shunaqa yoqib qoldi. Bitta gap aytaymi? Ha? Aytaymi? Telefonim Redmi'da. Icho. Zapis yo'q. Ya, yomon kulyapman de. Yomon kulgili bo'lar ekan, a? Mayli, mayli jonim deganman. Abshak qilmayman, xo'p, Ramiz aka. Ha? Ay, ishtirvallar qilishib oldimi, ishtirvallar. O'sha kanalingizni silkasini menga tashlab olishdimi? Ha, tashlab yuboraman. Личка mga yozsang tashlayman. Yo'q, qayerdan tashlayman bo'lmasam senga. Личка ngizga yozsam, spam berib yuborsangiz, kimsiz? Qara, gap besh telefonni qo'ygandan keyin kanalga hozirdan nima men tushmaydi запись ing. Bu bir. Qachon Личка mga tushadi? yozsang, masalan, o'zingdan ketib qolgan kuning tushadi. O'zimdan ketmayman. Bo'ldi, o'zingdan ketmasang tushmaydi, xavotir olma. Nomeringni ham Quyit qilavermasangiz bo'ldi, jonim. Voy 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 voy. Sen bilan ko'rishib olay, shu yog'ini keyin o'zim bilaman. Man bilan ko'rishganingizda manga bo'yingiz yetsa bo'ldi, yog'i hech qanaqa problema emas, lekin. Aa, kiryapman onam. Bo'pti jonim, gaplashamiz. Aha, bo'pti, mayli, xo'p.